Ko'chadan 200 ming so'm pul topib oldim. E'lon qildim, lekin egasi topilmadi. Keyin 50 mingini ishlatib qo'ydim. Menga gunoh bo'lmaydimi? Endi nima qilay debdilar. Bismillahirrohmanirrohim. Bir kishi bir narsani topib olsa, buni e'lon qilish kerak. E'lon qilganda ham hech kim eshitmaydigan qilib, uch marta bu kimniki topib oldim emas. Odamlar to'plangan paytda e'lon qilish kerak. Egasi chiqmasa, endi bo'ldi, buni egasi chiqmaydigan bo'ldi degan vaqtgacha qo'lida omonat qilib ushlab turish kerak. Keyin bitta kambag'al, eng kambag'al odamni topib sadaqa qilish kerak, sadaqadan savob umid qilmaslik kerak. Buni savobi egasiga boradi. Agar shu shaharda o'zidan boshqa kambag'al bo'lmasa, o'zi ishlatsa bo'ladi. O'zi ishlatsa bo'ladi, keyin so'rab kelsa, lekin berish kerak, qaytarib berish kerak. Sadaqa qilib yuborsa ham, egasi so'rab kelsa yana berish kerak.